Assalomu alaykum, Namangan taxta bozorini kuzatuvchilari. Bizga 4 metrli shpontli листва polli taxtalarimiz keldi yangi. Xudo xohlasa shuni narxi bilan, taxtani holati bilan tanishtirib o'tamiz video davomida. Sizlar undan oldin kanalimiz rivoji uchun like, подписка bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xohlasa video davomida to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Bu taxtamiz razmeriga kelsa, shpunta keyingi holati eni 12, qalinligi 22. 22, uzunligi 4 metrli листва shpuntli polli taxta. Xudo xohlasa shpuntlari chiroyli ochilgan, taxtani holati ham yaxshi. Chiroyli to'rtburchak, to'rt qirra. Xudo xohlasa ko'pi butoqsiz, mayda butoq, unaqa katta qora sinadigan butoqlar xudo xohlasa chiqmaydi. Pachkani ichlari ham xudo xohlasa behijolat chiroyli. Shpuntlari ham chiroyli bir tekisda ochilgan. Taxtamiz narxiga keladigan bo'lsa, bu taxtamizni 50 ming so'mdan qilib beramiz. Razmerlari eni 12, qalinligi 22 chiqadi, uzunligi 4 metrli. Листва shpuntli polli taxta. Kim kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Заказ bersani, xudo xohlasa ishingni sifatli, chiroyli qilib bitkazib beramiz. Oldindan to'lov yo'q. Заказ qilsani taxta uyinaga borgandan keyin to'lov qilaverasizlar. Taxtani holati yoqib, o'yga borib tushirgandan keyin to'lov qilaverasizlar. Manzilimiz Namangan shahar, Shamshiboy taxta bozori. Joylarimiz ikkinchi darvozadan kirganda 3-yo'lani boshida 576, 577 joy. Telefon raqamlarimiz 91 361 02 03. Bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin.